Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Do'stlik TV va men Jahongir Berdiqulov. Bugungi mavzuyimiz O'zbekistonda Tarlon nomli yengil zirhli avtomobil ishlab chiqarish boshlandi. Bu haqda qo'mita matbuot xizmati xabar beradi. O'zbekiston Respublikasi Mudofaa sanoati davlat qo'mitasi yengil zirhli avtomobillarni ishlab chiqarmoqda. Milliy armiyamizni yurtimizda ishlab chiqarilgan zamonaviy qurol va harbiy texnikalar bilan ta'minlash maqsadida Davlat mudofaasi sanoati qo'mitasi mamlakatimizni maxsus uskunalar ishlab chiqarish bo'yicha yetakchi korxonalaridan biri kran va maxsus texnikalar mas'uliyati cheklangan jamiyat bilan hamkorlikda Tarlon 4x4 rusumli yengil zirhli avtomobilining tajriba namunasi ishlab chiqarilmoqda. Ma'lum qilinishicha, avtomobil o'qlar va portlashlardan himoya qiluvchi shaxsiy tarkibni tashish, ularni jang maydonida o'q-dori va portlovchi moddalardan himoya qilish, xavfli hududlarda maxsus vazifalarni bajarish, mobil guruhlar va blokpostlarda olovli madad berish, qo'shinlarni va avtotransport kolonnalarini himoya qilish, jangovar patrullik va boshqa jangovar vazifalarni bajarish uchun mo'ljallangan. Quyidagi rasmda Tarlonning asosiy taktik va texnik tavsifi keltirilgan. Ta'kidlanishicha, o'zining texnik va jangovar xususiyatlariga ko'ra Tarlon yetakchi xorijiy davlatlarning shu turkumdagi yengil zirhli avtomobillaridan aslo qolishmaydi. Qo'shimcha ma'lumot sifatida o'tgan yilning oktyabr oyida O'zbekiston Rossiyadan Typhoon zirhli texnikasining katta partiyasini sotib oldi. Bungacha respublika allaqachon BTR-82A rus Iger zirhli texnikasini Sopka 2 radar stansiyalarini sotib olgan edi. Bundan tashqari O'zbekistonga 12 ta Mi-35M transport vositalari va jangovar vertolyotlar yetkazib berish bo'yicha shartnoma mavjud.